Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli körmenler. İstiklal günlük haberlerimizi görüşü olanı karşılayalımız. Ben Abdullah Yalğun. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve Dünya gün tertibindeki en mühim haberlerini huzurunla sunumuz. Kınamsız ıqtanlar ekranımız olsun. Xitay Şarkı Türkistan'a 19 küzdüş grupisi uğrullaştırdı. Xitay rejimi Şarkı Türkistan'a 19 küzdüş grupisi uğrullaştırgan bulup, Şarkı Türkistan'ın her kaysi vilayet, şehir ve yazılırda halkını küzdüşge başlayan. Xitay Xalq Torining xabar qilishicha, atalmış Uyghur Avtonom rayonlik partiyasining kuzatish xizmati to'g'risidagi bir tutash o'rinlashtirishiga asosan 4-chi navbatlik kuzatish guruhlarining o'rinlashish xizmati yaqinda tamomlangan bo'lib, 19 kuzatish guruhi Urumchi, Xulja, Tarbag'atay, Altay, Bo'rtala, Qarmay qatorliq 6 viloyat, oblast, shahar va uningga qarashli 41 nohiya, shahar, rayon 3 taraqqiyot rayonida doimlik kuzatchilik qiladi ekan. Ondan başka 6 vilayet oblast şehirde asasi katlam teşkilatları kuruluşunu maksus küzdüşünü mas kademde işgaşırıp 6 vilayet oblast şehirlik intizam teşkiliş komiteti, revizye komiteti ve partikom teşkilat bölümünü derece üstürüp küzdüdükken. Atalmış Uyghur Avtonom rayonlik partikom küzdüş grupisiga mesul emeldarlarının tekitleşçe küzdüş grupları dikkatini küzdüldüğün caylarının funksiyelik oranı ve rayon alahidelikigi merkezleştirip, Xitay Kompartiyasının siyasetlerini emelileştiriş ekvalini ilgilep, atalmış Cunha Milleti ortak gevdesi inanı müstehkemleş, atalmış terörlükü karıştırış, mukumluğunu koğdaş, atalmış İpek Yolu İqtisat Belbeği yadroluk rayonu kuruluşunu ilgiri sürüp, zor xavup xatarının aldığını alıdıkken. Ma'lum bo'lishicha 19 kuzatish guruhining arziyat qabul qilish vaqti 2024-yil 5-fevralgacha ekan. Kuzatuvchilar Xitoy rejimining ishg'oliyat tarixidan boshlab Sharqi Turkiston xalqini har xil bahonalar bilan bostirib kelganligini, yaqinqi yillardan buyon uchuq oshkori irqiy qirg'inchilikka o'tganligini mazkur atalmish 19 kuzatish guruhining Sharqi Turkistonda davom qilayotgan Xitoyning terror siyosatini yanada kuchaytirganligini bildirishmoqda. Angliya şirketleri Xitoyga mablag' selish sur'atini astalatdi. Angliya şirketleri Xitoyga mablag' selish sur'atini astalatgan bo'lib, ehtiyotchanlik bilan 2024-yilgacha kutadiganligi bildirilmoqda. Amerika vazining 19-dekabr xabar qilishicha, 2008-yildan 2020-yilgacha Xitoyda yashagan va Shenzhenda savdo kasbi bilan shug'ullangan bir angliyalik savdogar Amerika vaziga "Men tunji qatim Xitoyga borganimda ko'pchilik Xitoyning kelgusiga intayin umidvor pozitsiyada bo'ladi. Hammamiz Xitoyning davomliq sirtqi ishiyotganligi va davomliq yaxshilanadiganligiga ishongan edik. Xi Jinping hokimiyat beshiga chiqqandan keyin mo shundoq bo'ladiganligiga umidvor edim, ammo hozir undoq emas" degan. Mazkur savdogar yana o'zining ilgari Xitoyga mablag' selish istiqbolidan umidvor bo'lganligini, ammo 2020-yildagi yuqum va qattiq kontrol siyosati uning ko'z qarashini o'zgartganligini, Xitoyning yuqumdan keyingi qattiq kontrol qilish siyosati Shenzhendagi nurg'un zavodlarning taqilishiga sabab bo'lganligini, bu qatim Xitoydagi gullanishning zavolligi yuzlanganligini, Xitoydan ayrilishni va ta'minlash zanjirini Vietnam qatorliq Sharqi Janubiy Osiyo davlatlariga yotkazishni qaror qilganligini bildirgan. Bildirilishicha Xitoyning Xitoy virusi yuqumidan keyingi siyosatining oxirlashishi chet el savdogarlarining ko'z qarashini o'zgartirmagan bo'lib, Xitoydagi qattiq kontrol chet el savdogarlarining Xitoyning iqtisodiga bo'lgan ishonchini butunlay yo'qotgan. Shuningga ergashib, Xitoy iqtisodida ko'rinarlik chekinish ko'rilishga boshlagan. Xitoy Sharqi Turkistonda paxta yib savdo markazi qurdi. Paxtachilik kasbi Xitoy rejimining Sharqi Turkiston xalqini majburiy amgakka saylayotgan asosli kasblardan biri bo'lib, Xitoyning davlat darajalik paxta yib savdo markazini Sharqi Turkistonda qurishi Sharqi Turkiston xalqiga qaratilgan majburiy amgakning texmo kuchayganligidan bishorat bermoqda. Tangritog' to'rining xabar qilishicha 18-dekabr Urumchidagi xalqaro yig'in ko'rgazma markazida atalmish Uyg'ur Avtonom rayonlik xalq hukumati ishlab chiqarish qurilish divizyasi atalmish Jonga mamlakatlik ta'minot savdo hamkorlik bosh kooperativi birlikda ta'sis qilgan davlat darajalik paxta paxtiyib savdo markazining yopiq ochilish marosimi o'tkazilgan. Xitoy axborot vositalarining xabarida savdo markazi ta'sis qilingandan keyin kebiz terishdan kiyim-kechak ishlab chiqarishgacha bo'lgan manbani surishtirish sistemasi qurilishi ustida izlanganligi, paxta paxtiyib supti donliq marka e'tirof qilish sistemasini o'rnatganligi, paxta paxtiyib ishlab chiqarish, pishiqlash, oborot qilish, iste'mol qatorli xalqlarni ravonlashtirib, rayonda paxta va to'qimachilik kiyim-kechak kasb topi qurilishini tezlatganligi da'vo qilingan.
yupuk etiş yığınıdı söz kılgan korcak əmeldar Ergin Tunyas, Şinjanlı devletinin əla süpətlik paxta paxtayıp işləp çıxırış bazısı və tokumacılıq kiyim-keçek eksport bazısı qılıp qorup çıxımız dəb bildirilgan. Şarkı Türkistan paxtısı Xtay asaslıq tayındıgan paxtı mənbəsi bulubla qalmay, bütün dünyadaki paxtı bilən təminlət zəncirinin 20%-nin köpürəkini ilgiləməkdə. Xtayının Şarkı Türkistandaki məcburi əmgək eseliş cinayeti xalqara cəmiyyətli kün tərtifki kəlgəndiyikin, Amerika başlıqıdaki bir qısım dövlətlər Xtayığı caza yürgüzgəndən sırt, bir qısım danlıq şirkətlər Şarkı Türkistandan paxtısını işlətməkdiqallıqını ilan qılgan idi. Növəti Xtayının dövlət dərəcəlik paxtayıb soğudu mərkəzini Şarkı Türkistanda qoruşu, Şarkı Türkistan xalqıqı qaratılığan məcburi əmgəkdən texımı əvəc elişidin dirək bir idiqallıqı bildirilməkdə. Xalqara keçürüm təşkilatı İsrailiyanın məxbi tutqun qılğan Pələstin xalqını quyub birişi kərəklikini bildirdi. Xalqara keçürüm təşkilatı İsrailiyanı Ğazzı rayonda xalqancı tutqun qılğan barlıq Pələstinliklərini quyub birişke, Ғызды халқығы қылған инсан қылыбыдан чыққан муамиллер білен кәң көлемлік іздейрексіз йоқты бітілген кішілеріні тәкшіріп еніқлашқы чақырды. Франция халықара радиосының қабірді білдірліше халықара кәчірім тәшкілатының районлық мәсуллердің бір болған Хиба Мораев 20 декабрдегі баянатыда Исраилия қолға алған кішілерінің хәммесінің чоқым құйып берілші керектігіні, Ғаззадегі пәлестинліктерге қылынған хорлаш жинайеті хақыда мұстақыл тәкшірушінің зөрірлігіні тәкітілген. Bildirilishicha seyşembe günü İsrailiya harbiy tutup duruş merkezlerde qaza qilgan Palestinliklarning o'limini tekshirganligini e'lon qilgan bo'lsa-mu, ammo tutilganlarning soni yoki o'lish sababini oshkorlamagan. İsrailiya armiyasi oldingi hafta tutqun qilgan yuzligan Palestinlikning yalang'ochlangan ko'zlari lati bilan tengilgan qo'llari bog'langan holdagi sin ko'rinishlari dunyo jamoatchiligining kuchlik tanqidiga uchrag'an edi va noroziliq inkoslariga javob bergan Isroiliya armiyasi G'azzada 500 terrorchini qo'lga oldiq degan bahona bilan o'zini oqlashga tirishgan bo'lsa-mu, ularning ko'pinchisining odatdagi fuqarolar ekanligi oshkorlangan edi. Xalqaro kechirim tashkiloti chorshanba kuni Isroiliyani barliq tutqunlarni darhol shartsiz qo'yib berishga chaqirib, fuqarolarni tutqun qilishning urush jinoyati tashkil qilinadiganligini ta'kidlagan. 7 oktyabrdan buyon Isroiliya ishg'ol armiyasi G'azzaga tajovuz qilib, hozirgacha 20 mingdan ko'p Falastin xalqini o'ldirgan, 52 mingdan ortiq odam yaralangan. Bularning ko'pinchisi kichik bolalar va ayollar bo'lib, G'azzaning ul aslahalari keng ko'lamda vayron qilingan. Shundoqli xarobilik ostida yana necha 10 ming kishining jasadi borligi bildirilmoqda. Xitoydagi yer tebrashda o'lganlarning soni oshdi. Xitoyning Gansu o'lkasida yuz bergan 6.2 ball yer tebrashda o'lganlarning soni 131 ga chiqdi. Xitoyning yerlik doirlarining e'lon qilgan bayonotlariga asoslanganda Gansu o'lkasida 113, Qinghai o'lkasida 18 kishi o'lgan. Xitoy yer tebrash to'g'ri markazi 18 dekabr yarim kechida tebrash markazi Jishishan, Bao'an, Dongshan va Salar avtonom nohiyasida 6.2 ball yer tebriganligini e'lon qilgan edi. Ikki o'lkaning chegarasiga yaqin rayonda yer tebrash sababidan nurg'un uylar yiqilib tushgan. Suv, elektr, qatnash va xabarlashish aslahalari ziyonga uchragan. Yer tebrashda 1000dan ortiq kishi yaralangan bo'lib, 87 000dan ortiq kishi bexatar joylarga tarqoqlashtirilgan. Rayonda havo temperaturasining 0dan tuban gradus quchi tushishining izdash qutqizish xizmatlarini qiyinlashtirayotganligi bildirilmoqda. Xitoy Rossiya Xitoy munosabatini taraqqiy qildirishning strategik tanlash ekanligini bildirdi. Xitoy rejimi raisi Xi Jinping Rossiya bilan bo'lgan munosabatni davomlashtirish va taraqqiy qildirishning har ikki tarafning manfaatiga foydaliq va strategik tanlash ekanligini bildirdi. Xitoyning Xinhua agentligining xabarida bildirilishicha Xi Jinping Xitoyni ziyorat qilayotgan Rossiya bosh ministri Mixail Mishustin bilan Beijingda ko'rishgan. Xi Jinping Xitoyning Rossiya xalqining o'zi tanlagan taraqqiy qilish yo'lida mingishini qo'llaydiganligini eskartib, Xitoy-Rossiya munosabatlarini davomlashtirish va taraqqiy qildirish ikki davlat xalqlarining asosliq manfaatlari uchun strategik tanlashi hisoblandi degan. Xi Jinping bu yilning 5-dan buyon prezident Vladimir Putin bilan ikki qatim ko'rishganligini eskartib, ikki davlatning hukumatlararo qonun chiqarish organlari, siyosiy partiyalar va yerlik hukumatlar saviyasida yig'inlarning uyushtirilganligini, buning natijasida harakatchan hamkorliklarning taraqqiy qildirilganligini bildirgan.
Xi Jinping Rusya Xitayning 2023 yili uchun nishon qilgan 200 milliard dollarlik savdo umumiy summasiga 11 oyda yetganliklarini eskartib, buning iqtisodiy hamkorliklarning yashirin kuchini o'ttirg'i chiqarganligini aytgan. Amerika bilan geostrategik raqobat va rayon xarakterlik yirikchilik kuchayotgan mazgilda Xitayning Ukrainadagi urush sababidan o'xshash maydonga ega Rusya bilan hamkorligini kuchaytirganligi diqqat qo'zg'imoqda. Xitoy rejimi Amerika bilan Yevropaning embargolarga qarshi Rossiyani qo'llamaslik to'g'risidagi ogohlantirishlarga qaramay, Moskva bilan energiyani asos qilgan holda iqtisodiy munosabatlarni davomli taraqqiy qildirmoqda. Netanyahu to'xtishimizni o'ylaganlarning amaliyot bilan aloqasi yo'q dedi. İsrail baş ministri Netanyahu Gazze'de 75 günden buyan devam kılıvatkan hücum ve katliamlarının ahırgıcı devamlaşıdığalıqını bildirip, toxtışımızda oylığalarının emeliyet bilen hiç kandak alaqısı yok dedi. İsrail baş ministri Benjamin Netanyahu İsrail armiyasının Gazze'deki hücumları doğrusuda ahbarat ilan kılış yığını ötküzdi. O urushni oxirgacha davomlashtiramiz. Hamas yo'qotilgacha g'alaba qo'lga kelguncha davomlashadi. To'xtishimizni o'ylaganlarning amaliyot bilan hech qanday aloqasi yo'q. Hamasning yo'qotilishi, asirlarimizning qo'yib berilishi va G'azza tahdidining tugishi uchun belgilangan barliq nishonlarimizga yetguncha ko'rishimizni to'xtatmaymiz dedi. O, İsrail armiyasining G'azzada fuqarolarni nishon qilgan qirg'inchiliklarni oqlab, Hamasqa do'zaxning o'ti bilan hujum qilyapmiz. Faqat ikkili yo'li bor. Ya teslim bo'lish yoki o'lish dedi. Turkiya urush ayroplanlari Iroqning shimolidagi terrorchilarga zarba berdi. Iroqning shimolidagi Qara, Hakurk va Qandil rayonlarida bo'lguncha terrorlik tashkiloti PKK ishlatayotgan 14 nishon pachaqlab tashlandi. Turkiya davlat mudofaa ministrligining ijtimoiy taratqu hisobida e'lon qilgan bayonotida Iroqning shimolida elib berilgan havo harakati haqida ma'lumot berildi. Bayonotda bo'lguncha terrorlik tashkiloti ishlatayotgan Iroqning shimolidagi Qara, Hakurk va Qandil rayonidagi 14 nishonga havo armiyamiz tomonidan qattiq zarba berildi deyildi. Bayonotda hava harakati orqali terrorlik tashkiloti ishlatayotgan va ichida mas'ul darajalik terrorchilarning borligi aniqlangan o'ngkirib panohlanish o'rni shundaqla ambarlar bo'lib jami 14 nishonning betkit qilinganligi uqtirildi. Bayonotda bu harakat orqali nurg'ullagan terrorchilarni bartaraf qilishda yerlik o'qdorilarning ishlatilganligi bildirildi. Hürmetli körmelerimiz, şuna kadar bugünkü haberlerimiz müşerde ahırlaştı. Ertik programımızı görüşürüz. Aman bu gayesler. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.